Men o'zim boshimni o'tkazdim. Shomda kelibdi bir bola, chiqib qo'yasizmi? Shomdan keyin keldingizmi dedim. Domla uzr dedi. Shomdan keyin kelsa chiqmaslikka haqqim bor. Ertaga keling dedim, xo'p deb ketdi. Xafa bo'lmadi. Zo'r bo'ldi. Domofonda gaplashyapman. Odamlarimiz alhamdulillah o'lchovlarimiz tuzalyapti. Eshiging tagiga boruvdik, chiqmadi o'zicha deydi. Sen kelma shomdan keyin. Sen kelma, moj yotib olgandir, moj bir qandaydir bir narsa bilan banddir, kelma sen. Bo'lar ekan, yo'q deb qo'y demasdanchi, yo'q deb qo'y. Shuna deymizda, to'g'rimi? Gunohni bo'ynimizga olib olaveramiz. Qur'on aytyapti bizga. Qaytinglar desa sizlarga, birov chaqirib borganda, qaytinglar huva azkalakum. Mana shu ish sizlar uchun pokiza yo'l. Qo'rqmanglar, birodarlar, chunki agar u xafa bo'lsa, Qur'on hukmiga qarshi chiqyapti u odam. Chiqmasangiz bo'lmaydi, hayot mamot masalasi desa, u endi boshqa gap endi.